Salom alaykum, hurmatli obunachi, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Toshkentda nihoyat qor, soat millarimiz 9 dan oshdi. Xursid abzo tinmaydi, uxlamaydi deganlar to'g'ri aytasiz, sizlar uchun juda zo'r yangiligimiz bor. Gilamlar narxlarini bu hafta yangiliklar keldi, o'sha yangilik sizlar bilan har doim har hafta bo'lishaman. Lekin jo'l do'stlar, ehtiyot bo'linglar, mana bitta DTP ko'zimiz oldimizda bo'lib turibdi. Ehtiyot bo'linglar, unaqangi sovuqda uylaringizda o'tiringlar lutfi. Maza qilib oyoqda yozib olib, Xurshid Abzor nima gap, qayerdan skidkalar chiqarib berasiz deb oyoqcha uzib, layklarni bosib yotsangiz, biz esa sizlarga xizmatlaringizda bo'lamiz. Xullas, har doimgi mana Masjid Abu Saxiy mebellar saloni, ya'ni Grand Plaza do'konining podvoliga keldim. Sekin-sekin, men sekin Muhammadjon operator, har sen bizga keraksan. Skidkaning bombasini boshlaymiz. Bombasini shunaqangi chiroyli taqib beraylik. Mazza qilinglar do'stlar. Sizlar mazza qilinglar. Hozir ichak uzildi vaqti. Yaxshilikni ulashamiz. Ikkinchi yana bitta yangilik bor. Do'stlar, ushbu dargohdan gilam olganlar umra safarini yutib olish ehtimoli juda ham yuqori. Arzimagan 250 ming 300 ming so'mga gilam olib, endi 300 ming ham gilamimiz bor, to'g'rimi? 3 ga 2 ga 2 ga 3. Ha, 200 300 ming ham gilam olib, umra safarini yutib olishingiz mumkin. Xo'p, bo'lmasa vaqtlaringni olmaymiz. Tez-tez gapirib, tez-tez hangama qilib maqsadga o'tamiz. Nima deylaring? Qani, hurmatli operator, birinchi kirib Elbeyga soat 9 bo'ldi aka. Qo'ymas ekansiz-da, yangilik qilamiz yurtdoshlarga deb. Assalomu alaykum. Qanaqa? Charchamaysizmi, kafedlar? Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Sen nasıl blogerlikni o'rganib oldingiz-a? Oxir bor-bor bloger o'qitmasangiz bo'ldi sizga. Ha, sen shogird, senga shogird tushib oldim-ku. Ana bo'lmasa. Ustozlik qilasan deng. Xudo xolasa yanagilar bloger bo'lib ketadi-yu. Assalomu alaykum, Xurshid Abzor obunachilari va Toshkent bozori obunachilari va musofirdagi qadrdon opa-singil, aka-ukalar hammaga salom. Hamisha o'yinlarga to'y bo'lsin, to'y qilib charchamanglar, cho'ntagingizda pul bo'lsin. Musofirdagilarga, musofirdagilarga. Bu gal, bu gal. Bombasimi? Bombada musofir, eminda musofirdagilarga musofirdan chiroyli yozib kommentariya qoldirgan mana. Qaysi davlatdan bo'lishdi qat'i nazar, misol uchun qaysi davlatga ishlashdan qat'i nazar. Chiroyli kommentariya yozib qoldirgan, misol uchun layk bosib, podelitsiya qilgan odamga alohida sovg'amiz mana. Mana mana shu 3K 5 gilamni. Aytdingiz o'tkazavar videoda. Ha, 3K 5. Faqat musofirdagilarga bu gal. Faqat musofir. Bu gal. Endi musofirdagilarni o'ylamasak bo'lmaydi. Yo'q, buni tushunmay qoldim. Men hozir buni beramizmi yo savol qilaman? Yo'q, keyingi hafta. Keyingi hafta yana qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Keyingi haftaga. Keyingi haftaga bu. Keyingi hafta mana hozir mana bu chiqayotgan videoga ko'p kommentariya, chiroyli kommentariya yozdirib, yozib qoldirgan va podelitsiya. Podelitsiya qilgan. Emin, musofirdagilar. Faqat tegi yozib qo'ysin mana. Rossiya, Koreya, u bu deb yozish kerak edi. Endi biz o'shani aniqlashga osonroq bo'ladi. Mana shu 3K 5. O'sha yerdan aniqlab, mana shu 3K 5 gilamni sovg'a qilamiz. Ana 3K 5 do'stlar. Kichkina gilam emas, katta gilam mana 3K 5. Emin, qadrdon sizlarni hurmat qilamiz va ardoqlaymiz. Sizlarga katta rahmat, shunchalik musofirda qiyinchilikda ishlab uyga pul jo'natganingiz uchun. Oson emas. Xurshid. Shunday, shunday aka, to'ppa-to'g'ri. Ularga katta rahmat. Ha, shunday. Mana shu gilam tanlab ana nima qilamiz? Xudo. Do'stlar, ko'rdilaringmi? Mana misol uchun negativ. Hozir bizda misol uchun negativchilar ham nima deb yozishni bilmay qoldi-da. Chunki bizning ishimiz to'g'ri, halollik biznesdan ustun. Biz esa o'zimizga to'g'ri, misol uchun men o'zim videoga chiqib bersam, bunga javob berish uchun har doim razvedkaga kelaman. Elbekaga ham, Elbekaga like bosib qo'ying-da, mana shu akaga. Like bosib qo'ysalaring sizlarga tekin gramni beraveradi. Undan keyin mana o'tgan gal mana bu chiroyli kommentariya qoldirgan odamga mana 2.5 uchlarimni va'da qiluvdik. O'shani men o'rniga bugun siz aniqlang aka. Endi mana ko'pchilik xabar bo'lmasa mana shu anchadan beri mana shu video chiqqandan beri o'qib boryapman. Lekin bitta shu obunachini gapi menga juda ta'sirli ta'sir. Menga aytdingiz do'stlar. Yoqdi, to'g'risi. Yurakkacha yetib bordi. Loyim shu odam yozgan odamni ham ota-onasiga katta rahmat. Mana assalomu alaykum Elbek aka, sizni tarbiya qilgan ota-onangizga mingdan ming rahmat. Farzandlaringizni rahmat rohatini ko'ring. Shu gap o'zi yetadi. Oltinga tengda. Shunday.
oltinga teng. Endi mana shu kimligini aniqlagin. Mana shu odamga nima qilamiz? Shunga mana do'stlar Gulbahor mana. Mana ochgin. Gulbahor Xolyarova. Podpischigi yo'q ekan Gulbahor Xolyarova mana shu chiroyli izga yozgan izohingiz uchun. Singilmisiz? Mana shu gilam sizga. Tekin. Chiroyli kommentariyingiz uchun sizga katta rahmat. Ana do'stlar, hozir shunaqangi davr gilamlar tekin olish uchun albatta chiroyli izohlar yozinglar, layklar bosinglar, podpisa qilinglar. Biz esa narxlarni tanishishda davom etamiz do'stlar. Xohlasa mana aksiyamizning bombasi. O'tgan gal mana obunachilar momiqda reklama qiling degandi. Momiq. Endi o'sha momiqda reklama qilamiz. Yana bir ikkita daroshkalarni. Erta dushanbidan yakshanba kuni kechgacha 7 kun faqat shunaqa narx bo'ladi. O'zini kelgan narxidan ham arzon qilib qo'yamiz. Shu mayli obunachilar foydalansa mana bir hafta ichida. Do'stlar, bizlar zerikib ketdik shunchaki nima qilish uchun? Sizlar uchun zerikkanligimiz uchun hozir ichak uzildi vaqtim. Bomba skidka telefon kimdan? Bomba skidkalarni qilib foydalaninglar o'zaring. Hozir qishning kunlari oyoqda yozib olib, xurjida uzr skidka joylardan ko'rsating degan akukalarimiz, opa-singillarimiz baxtimizga sog' omon bo'lsin. Hey gap yo'q lekin. Laklar yomon bo'lsa sir. Buni qani boshqa rangini olib kelmasa, ikkita bir xil rangni olib kelsin. Xo'p. Serini olib kelib. Kel mana, olib kel. Bo'l, pauza. Och yerga yoch. Davay. Qani. Shogir. Ana uni borki mana. Na, xafa bo'la Muhammadjon. Kanal nomi nima? Mana. Grand Plaza gilamlar olamiz. Momiq. Turkiya emas bu, faqat Samarqand. Mana Samarqand. Mana 3 cm'lik. Mana 3 xil rangi bor, mana. 80 talikdan 3 metrgacha bor mana. Chiroyli ekan ranglari. Mana. Och. Mana. Qalinligini mana bemalol. Ko'rpachani ham kerak yo'q. Betonning ustiga solib qo'yib, bemalol ustiga yotsa ham bo'ladi. Mana. Kvadrat metri o'tgan gal agar eslasanglar 180 mingdan qilib qo'ygandim skidkada. 180 mingdan, aha. Hozir nech pul deb o'ylaysan? Ha, bir 150 bo'lsa kerak. Dushanbadan yakshanba kechgacha 135 mingdan kvadrat. Ye, ana. Ana, ana, mana. 80 talikdan 3 metrgacha. Birinchi qarsa sol orqasidan nima? Sabab nima? Mana bo'lsa bo'lsin, obunachiligi bo'lsin. Agar ortishasiz. Mana shu hozir sizga umuman foydasi yo'qmi? Misol uchun ana ko'pchilik aytadi-da. Yo'q, mana umuman foydasi yo'q. Ha. Shu xalq maza qilsin deb xalqni duosini olish maqsad. Ha, ana. Xalq duosini olish. Lobochada narxni qiziqib ko'rsin. Bu yerda yolg'on umuman yo'q. Do'stlar, gila oramizda gilamchi akalar kuzatayotgan bo'lsa, biz narxlarni kimnidir sindirish emas. Yo'q, bu yerda konkurent sindirish yo'q. Shu xalqni duosini olish maqsad. Xalq uchun narxlar tushirib qo'yilgan gilamchi akalar xafa bo'lmangizlar. Rossiyani bu narxda emas, faqat mana dushanbadan yakshanbagacha, mana dushanba kechdan ichi bo'ladi. Dushanba 19. Shu 19dan 25 fevralgacha. Elbek aka, meni gramchilar ushlab bir xavat uni to'xtatib qoladi-da, "Uka, nima qilasizlar? Narxsinda tirikchilik qilaik" deb aytyapti-da. Men o'zimga aytdi. Men aytdim, "Aka" dedim, "Bizda unday emas. Biz xalq uchun narxlarni tushiryapmiz. Kimgadir konkurentsiya emasmiz." deb aytdi. Endi hammaning sharoiti bir xil emas. Do'stlar, o'zlaring fikrlaringizni qoldiringlar. To'g'ri aytdimmi yoki noto'g'ri aytdimmi? Kelinglar endi mana. Yo'q, maza qilsin, arzon olsin. Maza qilsin xalq. Ano 80 talik deyam o. Anvar aka. Keling aka. 80 talik olinglar deb men olmadim. Abbos. Qani Abbos? Ha, bu 80 talikler mana. Abbos terminator demayaptimi? 200 ming edi metri. Aha. Dushanbadan yakshanbagacha 100 mingdan mana metri. Ye, ana. Qalin mana, qalin daroshka. 50% real skidka. Yarim puliga mana. Ana. Och buni ham. Mana shu 100 mingdan mana. Och buni ham. Mana. Mana mashina 100 mingdan qilib qo'ydik. Hammasi 100 mingdan. Mana mashina 100 mingdan. Mablag' 100 mingdan. Keyin mana bular 250 ming sotgandik. Aha. Mana chetki koza qalin. 150 mingdan qilib qo'ydik. Ana. Eh, mana mashina ham 150 ming so'mdan mana. Elbek aka, siz narxni sindirmasam bo'lib tashadingiz-ku. Mana 150 ming so'mdan metri. Keyin mana bular 300 mingdan metri. Bo'lsa bo'lsin mana. Obunachilar maza qilsin. 180 mingdan metr, 80 talikli. Mana qalinligini qaragin.
Lekin bu vahşi dahshat ekan, bormi? Qalinligini ko'rasizmi? Do'stlar, real dahshat zo'r ekan bu. Mana 180 000 dan mana. 3 xil rasvetkasi bor mana. Mana 180 000 dan. Faqat dushanbadan yakshanba kuni kechgacha. Bir hafta 7 kun. Buni ol. Aha. Kiyuvchilar olib kelinglar. Qayerga o'zam, sepagami? Yo'q. Mana mana shu gilam ko'tarib ko'rgandim. Mana ko'tarib ko'rsam, mana shu. Bitta ko'tarib ko'r. Qalay? Og'irligi. Og'irligi qalay? Og'ir ekan bu. Hech bildi o'ylaysan? Bu aka qimmat gilam, konkretni qimmat. Shunday to'qilishdan bo'ldi. Mana mana shu gilam, mana gilam. Qalinligini ko'raman. Qalin. Yo'q, lekin realni qalin. 100% akril mana qalinligini. Mana etiketkasi. Toza Samarqand gilamlari mana. Aha. 2ga 3. 4 million edi. 4 million. 4 million edi. 2 million da mana. Ana bo'lsa bo'lsa, sizlarga bo'lsin, do'stlar. Buni har xili bor mana. Voy, endi shuning uchun like bosmasa ham bo'lmaydi. Ana. 2 million dan. 2 million dan, do'stlar. Mana. Oo. Nigimda qilasiz Elbek aka? Tushunmay qoldim. Shu qalqni duosini olaylik. Shu do'stlar Elbek aka bir ikki chiroyli gaplar yozib qo'ysalar, kommentar yozib qo'ysalar. 2 million da mana mashinalar. Narxlarni shoshilinglar mana. Sizlar uchun bir hafta super sketka. Aka, minusga kirib ketmaysizmi? Baraka topib ko'ray. Alloh kamini to'ldiradi. Alloh kamini to'ldiradi. Shunday, shunday. Bizlar bir banda bizlar. Ha, ha. Kelik, tarishkana 1.5 litr. Men sizdan bu narsani kutmagandim. Yo, promoy narxlar bo'lib tashadingiz-ku, Elbek aka. Endi like bosmasangiz bo'lmaydi endi opajonlar. Endi like bosmasangiz bo'lmaydi. Realni 50% ketdi. Olish kerak hozirgi vaqt. Aha. Mana qalin daroshkalar mana. Qara qalinligini ko'rasizmi? To'xta, to'xta qalinligini mana. Buni qalin qarang mana. 1 sm, 2 sm-mi? 240 mingdan sotganmiz. Endi 120 talik. 150 ming so'mdan mana. Ana. Ey, barakasini bersin. 150 ming so'mdan. Xohlagancha mana. Mana. Hoppa! Bir hafta mobaynida bemalol foydalansin. Obunachilar mana. Ana. 150 mingda mana. Mana. Och. Ana. Ochma gulligini ham ochgin. Shunaqa narx kutinglar do'stlar. Bundan ham kutganlaringdan ham zo'r. 260 mingdan sotilgan mana 1.5 ligida, 1.5 metrliklar. 260 mingdan. Metri 180 ming so'mdan. Ana. Mana. Qalin. Bemalol ko'raversan qalinligini mana ochib ham och. Nimalar bo'lib ketyapti? Anvar aka, nimalar bo'lib ketyapti Anvar aka? Bomba bo'ldi. Ha, Anvar aka. Ko'rsatgan daroshkalarimiz tushib ketdi. Anvar aka, ochib ber. Ha, yotaman. Yo'q, mikrofon. Mikrofon qani? Elbek aka? Mana. Ha. Voy, buni uchib ketdi. Ana. 180 mingda mana daroshkalar. 1.5 metrlik qalinlar mana. Ha. Yana nima qaysi narxlarda? Hozircha mana mana shular. Qolganlarni hozir eshitishga vaqtim yo'q. Aha. Hammasini yana shu yana ham narxlar tushirib qo'yilgan. Kelib bemalol foydalanish mumkin. Endi bundan ortiq to'g'risi bo'lmaydi. Bundan ortiq bo'lmaydi. 50% real mana sketka bo'ldi. Ayrimlarda 60% ham desa bo'ladi narx tushirilgan. Hali gilam tarixidaqas bo'lmagan o'ymcha. Tarixda emas, Grand Plaza'da. Endi bizada bo'lmaganda. Bizada bo'lmagan. Endi boshqalar bilan ishimiz yo'q. Biz faqat o'zimizni bilamiz. Ana bo'lmasa. O'zimizda mana aksiya ichida yana aksiya bo'lib ketdi. Kelsin mana obunachilar foydalansin. Ikkinchi yana bitta plus tomon, umrani ham bir aytib o'tsangiz, to'xtalib o'tsangiz. Shu o'yinga mana o'yin 23 fevral kuni xudo xolasa o'ynaladi. Juma kuni abitdan keyin vaqtimizga qarab o'ynatamiz. 5 kun vaqt qoldi. Xudo xolasa shu 10 ta duxobga 5 ta televizor, bitta bir kishiga umra safariga bilet qo'yilgan. Xudo xolasa bu bilet oxirgisi emas. Yana ham o'yin o'tkaramiz. O'zi uchun xudo xolasa sizlar faol aktiv bo'lsanglar, o'sha umra safarida biletlarni yana ham ko'paytiramiz. Mana yil oxirigacha mana shu Xurshid bilan reja qildik. Xudo xolasa ko'proq odamni shu umra safariga jo'natish maqsad.
Maqsad sizlar faqat kelasizlar, kilam xarid qilasizlar, telefon raqamni qoldirasizlar. Bu gal chiqmasa, keyin gal chiqadi, xavotir olmanglar. E duo qilasiz, chiroyli. Qo'limizdan kelgancha imkon qadar ko'proq odamni umra safariga jo'natish maqsad. Mana shu. Do'kon hisobidan prosta interes chiroyli bo'lish uchun o'zimiz mana kuzatamiz, o'zimiz kutib olamiz. Mana qurshuna hammasini mana videoga oladi, rejalashtirib, hammasini chiroyli joylaydi. Shu gapmi? Lekin pul yetmaganlarga bir to'xtalib o'ting. Pul yetmagan qaysi tomonlama masalan? Siz uchun hozir endi har xil halol narsalar chiqib ketdi-ku. Endi halol narsaga ko'p etdik mana masalan. Imkoniyati yo'q, pul to'la olmaydi masalan. Bitta gilam tanlaydi masalan. Skidka narxida emas, mana har kuni qanaqa narx sotayotgan bo'lsak, o'sha narxda hisoblab beramiz. 3dan birini to'laydi. 3dan ikkisiga nechi pul qolsa masalan? Nechi pul qolsa? O'shanga yarasha tilla qo'yishadi. 2 oyga beramiz faqat. Bizda foizsiz 2 oyga beramiz ustiga. 1 so'm qo'ymasdan foizsiz qo'yib beramiz. Qo'limizdan kelayotgan yordamimiz shu. Chunki u o'zingizlar bilasizlar, masalan 6 oy, 7 oyga bera olmaymiz. Bizaga masalan to'g'ri qilib qo'yadi u masalan 6-7 oyga. Chunki ayta foiz qo'yadiganlar endi ular olaveradi, beraveradi 6 oyga. Biz unaqa ish qila olmaymiz. Shunday. Shu do'stlar, nima yangiliklar bo'lish bo'ldimi Elbek aka? Yangilik shu hozircha, xudo xohlasa. Tekin gilam qilinglar, harakat qilinglar. Tekin gilam deganda u kelsa tekin gilam beradi degan emas. Endi to'g'ri. Arzonlashtirilgan holatda, narxlar chiroyli, narxlar tushirilgan holatda masalan uchun gilam qilib beramiz. Shunda sar lavhasiga tekin gilam deb bu xurshid qo'yibdi. Bir ikkitasi tekin gilam tarqatayotgan. Yo, tekin gilam tarqatmas. To'g'ri, tekinga gilam beramiz kimlarga masalan, yosh ulug'lar kelib qolyapti, ularga masalan bermaslikda iloji yo'q. Tekinga beramiz ularga. Bo'lyapti-da, chichalar chiroyli izoh yozganga. Tekin gilam hozir bo'lyapti. Keyin bitta ikkita anaqa klientlarimiz adashib telefon qo'yib, boshqa do'konga kirib qopti, qimmat aytdi deyapti. Bizlar do'kon kelmagan. Mana shu Abu Sahini masjidning to'g'risida Grand Plaza mebel magazinini, Grand Plaza. Podvolda. Podvolaga kelasizlar mana. Novoda sotuvchilarim qimmat aytsa menga uchringlar. Mana. Atkuring. Bemalol ishingizni chiroyli hal qilib kuzatib qo'yamiz. Sizlarni bu yerdan hech kimni xafa qilib yo'natish maqsadimiz yo'q. Qo'limizdan kelganicha ko'nglingizni ko'tarishga harakat qilamiz. Shunga Elbek aka, rahmat. Yaxshini ko'rishuncha sog' bo'linglar do'stlar. Hamma bo'lmas, chiroyli zo'r. Boringlarga shukr. Sog' bo'linglar do'stlar.